Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagidagidan odam xotirjam o'zbekim. Assalomu alaykum, Bar sport klubi kuzatuvchilari. Mana biz Bago'zi magaziniga yana keldik. Sizlarga yengillikni ulashdik dedik. Xudo xohlasa, mana hozir Bar sport klubi jamoasi Almatada bo'ladigan musobaqaga ketyapmiz. Mana chiroyli qilib, mana Abdurashid bizani chiroyli qilib mana kiyintirib berdi. Xudo xohlasa, sizlarga bitta yengillik. 1-iyundan 10-iyungacha Bago'zi magazinida 50% скидка bo'lyapti. Kiyimlari качественный. Kimlardir qimmat deb o'ylashi mumkin, lekin har bir kiyimi качественный kiyimlar. Hamma mollarga 50% скидка e'lon qildik. Kelinglar, men nomerlarni qoldiraman. Скидка dan foydalanib, maza qilib kiyib yuringlar. Bago'zi magazinini hammadan kutib qolamiz. O'zbegim, mani o'zbegim, millatim, mana g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepoyon, har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyman, bo'ldim gadoyman, yana bu markazim dono dunyoning olamida mani. Olamida mani.